Ko'klarda qo'l yetmas yulduz bo'ldingiz, qalbimda otmagan kunduz bo'ldingiz. Ko'rib turgan bolalaringiz spinalni amiotrofiya kasalligi bilan tug'ilgan bolalarimiz, bular tug'ma irsiy kasallik bo'lib, bularni davosi shu paytgacha mushkul edi, davolash yo'li topilmagandi. Lekin hozir tibbiyotda buni yo'li ham chiqdi. Spinalizatsiya degan katta mablag' talab qiladigan davolash usuli chiqdi. Bu davolash usuli uchun mablag' kerak biz uchun, bolalarimiz uchun, bolalarimiz sog'lig'i oyoqqa turish uchun katta mablag' kerak. Ota-onalari qo'llaridan kelguncha harakat qilyapti, lekin bunga yetarlicha mablag' yo'q. Bizning O'zbekistonimizda ham juda ko'p kasalliklarga shifo topilyapti, keralicha yordam qilinyapti, lekin bu hali bu davolash usuli bizning O'zbekistonimizga kirib kelgani yo'q. Biz xalqimizdan, odamlarimizdan shuni iltimos qilamiz, shu bolalarimiz oyoqqa turib ketishi uchun bizga yordam berishingizni xohlaymiz. Ciao.